Tahririyatimizga Andijon shahri Sayfi ko'chasi Sadoqat mahallasida yashovchi fuqarodan quyidagi mazmunda murojaat kelib tushdi. Mana doim yozuvli xabar qoldirardim, Muzaffar. Video qilmoqchiman. Mana mana shu Andijon shahridagi Boston Gres degan joy gaz taqsimlaydigan joy. Meni uyimdan rasa bo'lsa 800 metr teparoqda. Andijon shahar Sadoqat MFE Sayfiy ko'cha 30-uy bizning manzil. Endi u bitta bizda meni uyimda bo'layotgan muammo emas u, lekin mana bosimni ko'ryapsizlar qanaqa yaxshiligini. Bu yerdan mana shu nechta liniya tortilgan bo'lsa hammasiga mana qilib shit qilib olib chiqib ketishgan. Mana shu yerdan hammaga teng taqsimlanyapti deyapti. Lekin bizni oldimizda ko'chalarda vorillab 1 metrlab yonyapti, bizda yo'q. Pas. Mana. Gazni tagi bor. Lekin buni nima qilish kerak? Qanaqa qilib gaplashish kerak? Nimalar qilish kerak bilmadim. Tegishli tashkilot, prokuratura, hudud gaz ta'minot aksionerlik jamiyati hamma yerga murojaat qilyapmiz. Hatto hudud gaz ta'minotni ekspluatatsiya bo'limi bosh boshqarma boshlig'i Bahodir aka degan ekspluatatsiya bo'limini xodimlari Oybek aka, Faruq aka, Alisher aka hudud gaz ta'minotni murojaatlar bo'limi boshlig'i Alisher aka kerak bo'lsa har kuni gaplashyapmiz. Viloyatdan ekspluatatsiya bo'limi Azamat aka bizni hududga qaraydigan chilangari. Shu mana shu 800 metrga gazni yetkazib bera olmayapti. Bilmayman, kranligi buzilib qolganmi, oxirigacha ochilmaydigan bo'lib. Hozir men sizlarga endi bir 5-600 metr pastdagi yo'ldagi turbalarning ovozini eshittiraman. Pauza qilib turib. Fuqaroning ma'lum qilishicha, ular yashaydigan hududda tabiiy gaz bor, bosim ham yetarli. Biroq hech qanday ogohlantirishlarsiz muntazam ravishda pasaytirib qo'yishadi. Mana to'g'ri taxmin qilgan ekanman. Boston Gresdan 800 metr pastda mana ovozini eshityapsizlar, tashqari shovqin, mashinalar ovozi bo'lishiga qaramasdan voshillab gazni ovozi kelyapti. Meni uyim mana u yerda 200 metr pastroqda mahalla ko'cha. Mana qilib mana ulanishlar bo'lgan, bular qonuniymi yo'qmi xudo biladi. Hozir endi ko'chani boshiga boramiz, mana shu yerda ko'rsataman. Qancha baland deydi. Mana eshityapsizlar gazni ovozini voshillab 200 metrdan keyin yo'q bo'lib qolyapti shu gazlar. Qayerga ketyapti? Mana bizning gripi. Hozirgi oldingi ko'rgan joyimizdan 400 metr pastroqda. O 400 metr naroqda kelyapmiz. Shu oldingi mahallalardan ham, bu mahalla ko'chadan tashqari mana shu pastga qarab 1.5 km tushsak ham gaz zo'r. Bitta bizning ko'chadan tashqari. Nima sabab? Bunga nima sabab? Xudo biladi, hech kim hal qilolmayapti, to'g'rirog'i qigiz kelmayapti shekilli. Sababi xohish bo'lsa qilsa bo'ladi. Mutasaddilardan, gaz xodimlaridan va men Andijon shahar prokuraturasiga ham adashmasam 146-201 edi. Aholining tegishli idoralarga qilgan murojaatlari 1-2 kun ijobiy natija beradi, biroq yana o'sha eski holiga qaytarib qo'yishadi. Ishonch telefonlari bilan takror qo'ng'iroq qilsam-da, sira bog'lanib bo'lmaydi, deydi fuqaro.